Jo'ragan chiqarmang. Ya Jo'raga chempion oladi. Bizga 30 30 80 deb keyin 80 ga yoshda bo'lsak 50 dan keyin Hoji akaga. Respublika miqyosida, oblastlar miqyosiga chiqib, katta-katta davlatlarga borib, obro'y topib, unib o'sishga Alloh o'zi nasib qilib, hammanglarga ham baxtinglarni bersin, ishlaringni nazorat yurgizsin. Xudo xohlasa federatsiya tuzilib, federatsiyaga rais bo'lib, o'zimizni Hakimjonov, Yahyojon Hakimjonovich rais bo'lib saylandi. O'zimizni tuza oldik mana o'zimiz o'tgan yilgi biz o'tkazgan turnirni g'olibi победитель o'tgan yil og'ir salmoqda birinchi o'rindaman. Hozir komandalar kuchli bolalar kelyapti. Награждение bersanglar. Tarozini olib keldi, bolalar yo'q hali. Bolalar hozir kelishyapti. Ha, suydirib qo'ydim. O'zimiz. Jo'ragan chiqarmang. Ya Jo'raga chempion oladi. Bizga 30 30 80 deb keyin 80 ga yoshda bo'lsak 50 dan keyin Hoji akaga. Kim? Hozir tekrar familiyangizni. Sarikov kim? Xo'sh, 74 ekansizlar. Assalomu alaykum. Hurmatli aka ukalar, hurmatli do'stlar. Mana bugun bizni Suzoqni как Borboroda sentrida shunday bir qo'l kurashi bo'yicha bir turnir o'tyapti. Bu turnirning sababchisi federatsiyaga shu qo'l kurashi bo'yicha bizni to'rava qilib Hakimjonov, Yahyoydin Hakimjonov bugungi qo'l kurash turniriga Qirg'iz Respublikasi Federatsiyasining prezidenti лично o'zi Suzoq elini, Jalolobod oblasini shu turg'unlariga salomini aytib, shu salomni aytib qo'yinglar, shu mana yaxshi qilib o'tkazib olinglar deb nima qilgani uchun u kishiga terang rozichilik bildiramiz. Endi men shu bizni как Suzoq, Jaloloboddan kelgan qo'noqlar bor hozir bu yerda. Как Suzoq rayoni bo'yicha bo'lib o'tadi. Ko'plagan sportsmenlar to'ptoldi bu yerdachi. O'shondan hozir iyiliklarni qolaymiz. Ana hozirgi men so'zni ochib berish uchun Suzoq Jergilikli Kengashining 7 chaqirimning deputati, Jalolobod oblastining ex zam gubernatori Umarbek Abdurashid Ermuhamedovichga berib qo'yish ruxsat berasiz. Rahmat. Как сказать, уважаемые гости, добро пожаловать в Сузак. Hurmatli rahmat. Mana bugun shunday bir мероприятие ekan. Yahyoydinga katta rahmat. Bu sport bor yerda, hurmatli kollegalar, sog'liq yaxshi bo'ladi. Yugurasizmi, armwrestling deb qo'yadi, bo'lmasa nimasi qilasizmi, baribir boshqa bir sport bilan zanimasa qilinglar, shug'ullaninglar, hech qachon yomonlik ko'rmaysizlar. Birinchidan sog'lig'inglar yaxshi bo'ladi. Ikkinchidan men o'zim bir пример qilib aytay. Men hozir boshida 70 ga borib qoldim. Meni qilganim ancha-munchasi u 40 ga 50 ga kelganimni qila olmaydi. Qiladi, uning uchun nima kerakda? Men o'zim пример qilib aytganim sababi hozir yashsizlar. 30, 25, 30, oldindan может 40 ga chiqdinglar boshqa. Hozir o'zinglarga qaramasanglar, sport mazanmasa qilmasanglar, уже uza ketadi, boshqa sog'lik ketadi, nima bo'ladi? O'shuning uchun qanday o'tirib bo'lsa ham nima emas, sport mazanmasa. Kunda ertamanda turib yuguringlar, yo bo'lmasa bosinglar, zanmasa qilinglar. Shu sport bilan nima qilsanglar, menimcha sizga hamma yaxshi bo'ladi. Endi avvalambor Xudodan. Lekin nima qilib odam o'zi ham harakat qilish kerak-da, harakat qilish kerak. O'shuning uchun hammanglarni men mana shu sportga men da'vat qilib ketaman. Sport bilan zanmasa qilinglar, sport bilan shug'ullaninglar, sog'lig'ingiz yaxshi bo'ladi. Ikkinchidan Yahyoydinga katta rahmat. Shunaqa turnirlar o'tib turishi kerak. Biz yana planlashtiryapmiz. Bu yer Xudo xohlasa yana bir nasib qilsa katta bir boks turniri o'tkazamiz. Bir matchli встреча qilamiz, возможно. Может, profni gaplashib ko'ramiz, prof. Manaqa armwrestlinglar bo'lyapti. Mana o'tganda bo'y bez правила bo'ldi. Shumman erishadi. Sport bilan zanimasa qilgan odamlar hech kimni xafa qilmaydi. Спокойно yursanglar o'zinglarni obro'yingni yuraverasizlar. Qo'lda hunaringiz bo'lsa, birovni xafa qilib qo'ysangiz bo'lmaydi. Unda hech kim Maza qilinglar. Sog'lik, salomatlik tilayman. Уважаемые гости, пожалуйста, приезжайте в Сузак, потому что Сузак — это очень спортивный район наш. Все молодежь у нас любит спорт, все занимаются. Hurmatli kollegalar, qo'noqlar kelib turinglar, yordam berib turinglar va bir-birimizni qo'llab nima qilib turaylik. Так что добро пожаловать. Mana shu bugungi shunday bir nimani men ochiq berib deb aytib qo'yay. Ochiq. Hozir uni so'zni да qisqa qilib turib, endi Коля, давай дадим тебе слово. Ты выйдешь, там объяснишь и начнем. Давайте, как инструктор сам. Инструктор, да. А главный судья кто выйдет? Коля. А Николай, ты будешь, да, судить? Да, и ребята будут судить, я буду тоже. Да. Насчет записи. Сейчас это объясни, пожалуйста. Да. Порядок. Кепку. Желательно сразу закатить. То есть по правилам руки до локтя должны быть открыты. Да. Руки до локтя открывайте. Или футболки можно, или вот так. Да. Второе, спортсмен выставляется ровно, то есть параллельно столу. Вот он правильно стоит. То есть не вот так, да, не вот так. Ногу можно ставить вот как он, Джамбулат в бок. Ногу поставь. Можно вот так вот. Так тоже можно. Если спортсмен разрешает, можно так. Оппонент. Можно вот так вот ставить. Если оппонент не против. Взаимное согласие. Если он, да, говорит, я не против, можно так ногу поставить. В принципе, как вам удобно. Так, второй фактор. Борьба в крюк. Сейчас он продемонстрирует борьбу через бицепс, чтобы вы понимали, как борются. Видите? Первое, он, получается, скрутил кисть, завернул. И борьба проходит через бицепс. И он уже туда ложится. Второе, это борьба через верх, продемонстрирует Джамбул. То есть, стоп. Он максимально своим, получается, отведением и пронатором выбивает пальцы оппонента. Вот так, видите? Пальцы открыл и ложится в бок. Вот. Два вида борьбы. И есть борьба не в трицепс, в бок, просто боковой нажим. Вот. С прямой кистью прямо можно тоже давить. И самое основное — это опасные положения. То есть опасные положения, Джамбулат, покажи. То есть рука осталась, а плечо ушло, видите? Вот здесь может скрученный перелом руки произойти. Руку можно так сломать. То есть так нельзя, всегда нужно плечо собранным держать. Не уходить. Вот опасно, так нельзя. Вот так вот нужно. Вместе с рукой вести. Вот сейчас правильно. Все, в принципе. Как победу засчитывается? Судейский по поводу захвата. Если спортсмены не могут, да, нормально взяться, вот здесь фаланги должны быть открыты. Вот эта фаланга, она открыта. То есть вот так нельзя палец брать, вот так можно. Вот так вот. Если спортсмены не могут взяться друг друга, есть такое понятие судейский захват. То есть я назначаю судейский захват, спортсмены открывают кисти, и я сам по очереди собираю их. Ты первый, ты второй. Спрашиваю, как закрывать, так. Первый. Первый. У тебя? Первый. И начинаю закрывать. Первое пальцы, потом собираю его. Его также собираю, слежу, чтобы движений никаких не было. Ready, go! И начинается борьба. На команду ready, go начинаем бороться. Так, фолы. Если спортсмен с этой подушки слетает, ему назначается фол. Два фола — это проигрыш, поражение. То есть два раза. И бывает такое, спортсмен поднял локоть во время борьбы. То есть они борются и поднимают. Тоже считается фолом. То есть спортсмен может двигаться только по подушке. Вылетать с подушки и поднимать локоть нельзя. Будет фол. Два фола — поражение. Ручка. Ее, в принципе, отпускать нежелательно. Желательно держите постоянно ручку. Можно там, отпустил, сразу же схватил. Если долго ее не держать, тоже фол. То есть ее нужно держать, для этого она и предназначена. Да. Если два раза проигрываете, получается, выбываете полностью из соревнований. Два проигрыша, все, вылет. Один проигрыш, есть еще шанс дальше бороться. Два проигрыша, вылет. Победа назначается, то есть спортсмен должен довести оппонента до подушки. То есть коснуться подушки должен. Если подушки не коснулся, допустим, вот так вот, еще борьба продолжается. Бывает не только подушка, бывает, например, он может здесь вот, да, его додавить. Здесь уже считается параллель от подушки. Если он достиг ее, все, он выиграл. В принципе, все. Оля, может, столы поменяем траекторию. Может, кому-то видно, кому-то нет. Как вам удобно? Можем, да, можем вот так поставить. Она ko'ryapman. Вот так turgan yaxshi bolalar. Qanaqa qilib bo'ldi? Aytinglar. Если хотите, можем вот так поставить. Это тоже надо. Всем было, да. Вот, все. Kimsizlar? Qarshi bo'lmasanglar, shu zalda veteranlarimiz bor, yoshi katta bo'lsa ham kelayotganlar, yurganlar, o'shani hozir chiqib shu sportni boshlanishni boshlash bersa, Xudo xohlasa. Kattalar boshlasa keyin davom etilaveradi. Qarshi emasmisizlar? Katta bu yerda Odil aka bor, mana yoshi katta bo'lsa ham kelyapti. Yoshlar bilan birga aralashib, shug'ullanib, salomatchilikka qolaversa o'ziga, boshqalarga ham o'rnak bo'lib, bu yerda mana Nosir aka shu zalni ochib, elga xizmat qilsin degan niyatda shu zalni ochdi, o'zi ham keladi, shug'ullanadi salomatchilik uchun, qolganlarga bir xizmat qilaylik degan niyatda bo'lgan. Endi xo'p deb ruxsat bersanglar, Nosir aka, Odil aka endi boshlab berasizlar, kelinglar. Не будете, да? Хорошо. Здесь ровно. Чуть-чуть центр, чуть-чуть к себе чуть-чуть. Ready, go! Давайте, поддержка, поддержка. Bosing, bosib qo'ying, hurmatini kulyapti aka. Nosir aka. Seryoz nima deydi? Tellatib ishlaydi, bosing. Ha, bo'ldi, yaxshi. Torting Nosir aka. Борис, Борис. Nosir aka. Necha ekanda? Yo'q, Bir nima qilish kerak? Ha. Bu nimadan odam hech yutkazadigan odam bo'lmaydi bu yerda. Kim nima bo'lsa. Hammadan yutadi. Jo'lab tushgan ekan. Bu chiqqaninglar yutuq ekan. Go'yam olyapti. Бывает же такие. Только побеждает. Torting, torting endi Nosir aka. Torting, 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 torting. Чуть-чуть собери. Нет. Хотя надо было. А пацанов быстро делают. Просто у них сейчас дружеский спарринг. Давайте, давайте. Atla git, tartın git. Bo'ldi. Voy lan. Давай, давай. Yo, do'stinglar videoga olib Voy. Men do'stlar. Hey, hey, hey. Jo'ralar ko'rsatadi. Давай. Bos. Ke Yahya medal taqib qo'y. Потом другой, все, чтобы они не хотят оказаться друг другу. Давайте, Боритесь? До конца. Вы сделаете, вы боритесь. Ага, все, стоп, победитель. Сейчас награждаем. Нет, сейчас второй раз они поборются. Да, второй раз. Да. Друг друга. Да, друг друга. Чтобы никто... Ага. Asirjon, o'z bo'larmidi nimaga? Ага. Ready, go! Get, до конца. Давай, давай. Yelkaman keting, gavdaman keting, gavdaman. Torting. Tortmang, gavdaman keting, bas. Kasal beradi, chiqib turib bosin. Давай, давай. Gavdaman tashlang. Ketsin. Keling Odil aka. Hozir biz veteranlarni награждение qilib qo'yaylik. Hozir награждениега bizning qo'noqlardan Zamirbek, Yo'lborsbek sizlar chiqib nima qilib qo'ysin. Hozirgi so'z shu sport inshootning shu yerning egasi qancha yoshlarga mumkinchilik qilib berayotgan Nasirbek akaga so'z bersak. Rahmat. Biz mana shu yerda Sherzodbek mana guvohsiz, bolalar ham juda ko'p guvoh, mana shu tuzog'imiz uchun tuzog'imiz bo'lsin deb shu maqsadda ochganmiz shu yerni. Xudo xohlasa mana juda ko'p bolalar chiqdi. Xudoga ming marta shukr, ko'rib o'ta xursand bo'ldik. Shu bolalar hammasiga rahmat. Qachon bo'lsa ham sizlar uchun mana shu yerda Xudo xohlasa eshigimiz ochiq. Xohlagan paytda kelib bemalol o'ynab ketishdan mumkin. Yahyaddin uka mana Xudoga shukr, mana bu narsalarni uyushtirdingiz. Sizga, mana Sherzodbekka, Bekzodbekka hammanglarga rahmat. Sizlarga o'sha xursandmiz. Sizlar uchun eshigimiz ochiq. Mana shu yerga kelib o'ynab, kulib ketsangiz biz xursand bo'lamiz Xudo xohlasa. Rahmat sizlarga. Уважаемые гости, я перевожу, да? Он здесь основатель. Я здесь первый раз. Он организовал. Первый Сузаки он организовал. Правильно? Он организовал. Все ребята ходят, все здоровые, ну, нормально чувствуют себя. Katta sizga rahmat. Спасибо вам большое.